Ha, Jasur akamiz. Ushlang, ushlang. Bermaydi tog'a. E, sharm. Sharmanda qildi Jasur aka. Tamam bo'psan o'zi. Akamiz. Ochkada bu ko'rsatadi. Ikki voy. Qo'zi qo'chqor. Ikki tishga chiqadigan, ha. Shakka tushirgan yo'q. O'z juni yo'q-ku bu jonivorlar. Xo'p, urug'likka qo'yiladigan qo'chqorlar ular o'zimizda. Ha, buva, siz ham ketdingiz buva. Choriga. Otaveramiz. Ha, bu yoqqa olib bo'laymiz. Choriga chiqadigan qo'chqor. Jonivor bo'yi 1 metr, 98 1 metr. Jihiting aka. O'zini ustida yungi yo'q-u. Assalomu alaykum. Xo'p, do'stlar. Biz qirqimga keldik, xudo xolasa. Bo'ydoq qo'ylarni qirqishga kelganmiz. Hozir qirqishdan keyin bugun 20 aprel, xudo xolasa keldik. Qo'y qo'y deydi, qo'y ham o'zi bilan o'zi bo'lib qolmaydi. Mana bu. Bu yerda to'qlilar, qo'chqorlar, bitta ikkita sovliqlar bor tug'magan. Hamma shu yerda. Hop. Mana bu biz O'zbekiston bu. Bu tomon Tojikiston tog'lari. Xudo xolasa tabiat zo'r. Suvlar oqib yotibdi. Qo'y boqmagan, boqmayman degan insonni qo'y boqqisi kelib ketadi akalar. Mashalloh. Mashalloh barakasini bersin akalar. Hashar bo'lyapti. Hamma tanishlar chaqirganmiz. Hop, qo'y qirqimga yordamchilar. Mana qo'chqorlar. Hop. Mana boshladik biz. Nasib. Qirqim avjida. Ushlang. Har doimgiday Bo'ynidan Ha, ushla. Jasur akamiz. Bo'ynidan ushla. Ushlang, ushlang. Bermaydi tog'a. E, sharm. Sharmanda qildi Jasur aka. Tamam bo'psan o'zi. Hop, o'zimizni urug'lik qo'chqorlar. Qo'yga qo'yiladi deb qo'ying. Mana shu qo'yga qo'yiladi nasib. Bir yil qo'yganmiz. Ochkada bu ko'rsatadi. Tomosha qilasizlar. Torting aka. Jonivorlarni qo'ya qo'yiladigan o'zimiz qo'chqorlar. Ustida juni yo'q jonivorlar. Bu boshqasi, boyagi boshqa edi. Yiqiting. Sharmanda qilmangda odam, Jasur aka. Ha. Oh, asta asta asta. Asta asta. To'lni ish ketyapti, xudo xolasa. Qo'chqorlar o'sha 2025-yil 20 nechi qo'ydik? Ha? Nechi qo'ydik qo'chqorlarni? 2 yil qo'yiladi. Xo'p. Asta asta ketyapti. Manzaralar zo'r. Qancha? 5000. Oh! 5000 ga chiqdi. Gold narximi? Asta asta xudo xolasa. Qoch, qoch. Mendan o. O, emas o. E, Jasur aka ham to'lka katta qo'chqor ushlaydi. Torting aka. Olib qo'yavering mana. Boy o nasib bo'lsa 2026-yil qo'yiladigan qatori qo'chqorlar. Aha. Tojikiston Hoji Mirzo Karimlar ham havas qiladi mana, rahmat. Yo'q, e. Bir tikka qilmadingizda bir ko'rardik. Yo'q, ey. Ha, bo'ldi. Shundan ko'rib bitta like bosib qo'ysa bo'ldi. Gap yo'q aka. Trendtasiz, Jasur aka. Ey, qaychini uzatib beraman. Bo'ldi mana. Hey, la bu yoqqa. Bo'lmasa shuni Qochman, men o'zim Nima janga g'ondan kelgan? shu, ha, shu. Shuni jig'itsang, haq. Jonivorlar. Hop, urug'likka qo'yiladigan qo'chqorlar ular o'zimizda. Qo'y mana. Ha, bu siz ham ketdingiz bu. Xudo. Bu yil qo'yiladi shular, bular. Hali endi bitta bunday qochsangiz, aka. Qochsangiz. Mana jonivorlar. Juni yo'q. Bu Kel jig'it, kel. Murod Hoji bobomiz, Murod Hoji bobomiz. Chiqitni bir bunday xabar. Ey, o'ng tomondan chiqdi. Aha, asta asta o. Hop, bir fikrlaringizni yozib ketasizlar. Bizlarda qo'chqorlar qanday ekan? Urug'li qo'chqorlar shular. Mana jonivor urg'ochi to'qlar. Hop. Boyagi Eng kenja. Ha. Boyagi yiqitib ketgan qo'chqorning bolasi shu. Bo'ynidan ushlangda, bo'ynidan. O'tgan yilgi Eng Eng kenja qo'zi tog'dan qaytayotganda tug'iladi. Tishini oching. Hali bular ancha. Qo'zi tishi hali. Kiramadi ham tish buzmaydi bu. Sal Sotiladimi aka? Sotamizmi? Puliga qiziqtirsa o'zbek sotilmaydigan narsasi. Mana juni. Shu joylarni ko'rib qo'ydingda. Oxiri ushladingiz yana. Asta asta ehtiyot. Asta u, asta asta u jonivor. O'z juni ham yo'q jonivor. Jasur aka, o'tlar qanday? Qo'ylar qanday? Mana boy buvam o'zi kelgan. Ha. Biz xizmatdamiz shu yerda. Kecha aytdim, uyqu harom. Nurullo aka qani? Nurullo do'stim sog'liqda qoldi. Sog'liqda. Qoriga o'zim kelib turibman, 2ga 1. Gap yo'q. Odamlar bitta olsa siz ikkita olasizmi birdan? Asta asta ketyapti. Torting ey Jasur aka. To'lqa qo'chqor tortasiz aka. Trend bo'lsa bo'lsin. Trend bo'lsa. Azizlik Facebook kanalida ko'rasiz, addushi bitta like bosib qo'yasiz. Ey gap yo'q aka. Qo'zi qo'chqor. Ha, Ikki tishga chiqadigan, ha. Shakka tushirgan yo'q. O'zi O'z juni yo'q-ku bu jonivorda. trendda bu. Trendmi? Kashtan aka, bo'ynidan ushlang. Bo'ynidan ushlang, bo'ynidan. Ha, bunday yiqitmay turing. Bir ko'rsataylik. Ko'rsataylik, qani. Ikki tishga chiqadigan shu o'zimiz qo'ylardan chiqqan. Ha, yiqitavering. Shu yiqitishingiz yomon ekan, aka. Ey jonivor. Qo'z sog'liqlar. Mana. Xo'p, tanish akalarimiz kelgan ekan. Bularda ham qo'ylar bor o'zlarini. Xo'p, bitta qo'zi qo'chqor. O'zimizdan chiqqan olishdi. Almashtirishga. Endi biz bularnikiga boramiz. Xo'p, ularnikidan ham bitta tanlab olib ketamiz. Mana layk bosib qo'yingizlar, подписка. Mana. Ha, trend bo'lsa, trend bo'lsin. Trend bo'lsa, Qo'chqor choriga. Tortaveramiz. Ha, bu yoqqa olib qo'ying, bo'laymiz. Choriga chiqadigan qo'chqor. Jonivor bo'yi 1 metr, 98 1 metr. Jiqiting, aka. O'zini ustida yungi yo'q-u. Baribir endi olish kerak. Shunday. Nimmasini ko'rsating. Bilmas, вообще красавчик. Bo'ldi, ushlang. Bo'ynidan ushlang, bo'ynidan. Juda sharif jonivor. Bo'ynidan ushlang, ha. Oh, aylantir. Parvardigorim, o'zing yedirib, o'zing ichirding, o'zingga hamdu sanolar bo'lsin. Muhammad payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga durud salovatlar bo'lsin. Robbana atina fid dunya hasanatan fil oxirati hasanatan va qina azaban nar sallallohu alayhi vasallam. Aytavim yer birov, no. No. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Taratga pastda anavidada. Sho'r suvda, sho'r suv. Tarat qilamiz. Xo'p. Pashti bo'ldik. Obeddan keyin bitta ikkita qoldi. Bitta qo'yni so'ydik hasharchilarga. Yedik. Xudo xohlasa namozni o'qib yana boshlaymiz. Mana bu yerlar Bobotog'. Bobotog' O'zbekistonning eng chekka hududi. Mana bu tog'ni narigi tomoni Tojikiston. Mana bu tomonlar hammasi Tojikiston tog'lari. Polni hozir qo'ydi. Shu yerga haydab kelganmiz. Bu bo'ydoqlar xudo xohlasa sog'lig'ini ham qirqamiz endi. Yana biror kunda. Ushdan keyin sho'r suv ketadi-da u. Xudo xohlasa bir g'ayrat qilsak. Xo'p, kun ham kech bo'ldi. Qo'ylarda ham bo'ldik. Junlari. Qo'y ham ochda o'tga yopishishini qaradi. Bosadi. Chiqding bachchaga. Qo'zini bosadi. Endi Xudo xohlasa uyga ketamiz. Tabiat lekin juda chiroyli, odam mazza qiladi. Xullas, bu yerda 2025-yilgi urg'ochi qo'zilar, qo'chqorlar, bir ikkita kechki tug'adigan qo'ylar mana. Qo'zilar tug'ib yotibdi, to'qlilar. Xudo xohlasa hozir bularni olib ketamiz sotishga. Olib borib sotamizda, endi ularni qo'yga yartib bo'lmaydi hali. Ona bo'lishga erta ularga. Hech kim bermaydi. Ma. Menga qara. To'qli qo'ylar tuqqanda bular olib borib sutga olamiz, sotamiz. Mana sariq it. Mana tabiat. Xudo xohlasa ketyapmiz. Mana bu tomonlar Tojikiston, bu yoq O'zbekiston.